Endi amak nima xarajati bor mashinada? Olish kerak, bar xarajati bo'lsa ayting. Xarajati faqat haydash kerak. Haydashga gaz solish kerak, haydash. Gaz solish kerak, haydash kerak. Hech narsa chiqmaydimi? Chiqmaydi. Javob berlik. Qayerdiki mashin? Uzoq. Assalomu alaykum, Jahon Gurus kanalining hurmatli obunachilari hamda bizni doim kuzatib borayotgan YouTube tomoshabinlari, aziz yurtdoshlar, sizlar bilan har doim Jahongir. Bugun 19-iyun sanasi bilan Qarshi mashina bozoridan har doimgidek birinchi qismida Nexia narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Video davomida yili eskilaridan ham bor, yili yangisi, puli arzon, puli qimmat har xillaridan bor. Bu videolarni o'tkazmasdan ko'rsalaringiz, to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Har xillaridan tushirib qo'yganman. Kanalimiz yangi mehmon bo'lsangiz kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran pastida o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor, shuni bir marta bosib qo'ysangiz kanalga obuna bo'lasiz va biz chiqarib borayotgan videolarni o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Hammangizga kattakon rahmat. Xo'p, o'zlaringizni asraysizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qani unda biz videoni boshladik. 2005-yilda ishlab chiqarilgan metallik rangda toza Nexia 1 avtomobili. Nexia 1 ni tozalardan so'ragan obunachilarimiz uchun mashinani bir qator ko'ramiz. Kraskasiga javob beramiz deb aytib turibdi egalari. Mashina motoriga keladigan bo'lsak, Sonstram blok. Xo'p. Motorlar ochilmagan dedingiz aka? Motorlar ochilmagan. Kondisioner bor, rul gidravlika. Yerkalarimiz 2005-yil. Hamma yoq yangi toza turibdi. Balonlar holati yaxshi. Aka qancha deymiz mashina? 67 million so'm. 67 million so'm so'mga. Suvdan ham bitta olib kelmadingmi? Xo'p. Elektronika o'yin o'chiradiganlari, chexol poliklar taqib olamiz. Salafanda turibdi sedinalar. Magnitofon almashtirilgan. Probek 167 000 ko'rsatib turibdi. Shunkasi bormi deyman? Shunga chala-pala bo'lgan. Bu 100% javob beriladi aka, kraskasiga. Ha, kraskasiga 100%. Mashina qayerdiki aka? Chiroqchiniki. Chiroqchiniki. Chiroqchi tumanining mashinasi mana. Toza Nexia 1. Benzinda ekan-da? 2005, ha, benzinda gaz qo'yilgan. Mana bular shunkan nimasi bo'lsa. 67 million. Narx chiqdimi aka, bozor so'radimi? 60 million yo'q, berilmayapti. Mashina 60 millionga savdo bo'lgan, berilmagan. Demak, 67 emas, 60 lardan o'tsa ketar. Betonma. Aka 60 ga qo'ysa ketdimi biron so'm? 65 million so'm bo'lsa sotiladi. Oxiri 65 bo'lsa ketar ekan. Do'stlar, yana bir egasi iltimos qildi, soat kechki 8-9 dan keyin bezovta qilmasin dedi. Sababi O'zbekiston vaqti bilan kech bo'lib ketar, uxlaymiz, shu dam olamiz degandek qildi. Shuning uchun telefon qilishdan oldin soatga ham qarab qo'yasizlar o'rtoqlar. Hozir telefon nomerini olamiz akam. Aka mashinani ko'rsatdik yaxshilab, telefon nomerini aytaverasiz. 90 lik 114 0045. Assalomu alaykum. 0045. Ismim Komol. Komol aganiki, variant barterlar bormi? Bor. Kelishsa bo'lar ekan, variantga ham, barterga ham qanday qilamiz? Variantni. Aka, variant barter boshidan 30 million so'm olamiz. Qancha so'rayapsizlar? 67 million. Xo'p. Qolgani qancha vaqtgacha uzog'i? Uzog'i 1 yilgacha beriladi. Ketaveradi 1 yilgacha. Boshidan 30 million pul bilan 1 yilgacha variant qilib olishlaringiz ham mumkin ekan. Shunaqa yo'llari ham bor do'stlar. Videomizda Nexia 2 dan davom qilamiz do'stlar. 2012-yil. Mashinani kraskasiga keladigan bo'lsak, bu ham top-toza, biron tomchi kraskasi yo'q deyapti egalari. Petnosigacha javob beramiz dedi. Sakka diskalar qilingan, Vossen. Tak, old farasiga mana bunaqa o'zgartirishlar kiritib qo'yilgan. 2012, 1.6 lik metani bor, res konditsioner, rul mexanika ekan. Aka, motor qadoylar qanday? Javob hamma. Motor ochilmagan, hamma joyiga javob beriladi. Yurgan 70 ming, ha? Endi 70 ming bo'lgan ekan yurgan. Orqa oynalarimiz ham qoraytirib qo'yilgan. Mashin holati yaxshi. Tashqi tomonimiz. Buferga bunday kraska tirnalgan, qirilgan joylariga bor ekan. Shaffof metan kolonka. Qancha deysiz?
Şimdi narxi yarasha xarajat qilib qo'ygansiz aka bo'lmasa, ha? Chefol polilar. Mana shuni ko'rsatdi. Mana do'stlar ko'rishlaringiz mumkin. Arashmasam bu Malibu rul. Onda qilaylik. Qayerdan mashina bu? Qarshi. Ashib kelarning koja qilib tikib qo'yilgan. Qo'shiqcha ochib qo'ysangiz. Rulli chiroyli bo'libdi. Mana bu nimalari ham Aqua Print va shunday tablolari ham terib qo'yilgan. 70 ming probeg bilan turibdi. Aga 80 desdi. Bozor nima deyapti? 73 ga bermaganmi chap? O'tgan bozor 73 qilib bermagansiz. Qancha deyapsizlar? 80. 80 kami bor ekan. Yili necha? 2012 dekabr. Baran Batir kelsa bo'ladimi aga? Bo'ladi, bo'ladi. Qanday qilamiz? Boshdan qancha kerak? Boshdan 29 million bo'lsa, 29 million pul bilan chiqarib berasiz. Mana bu kirlosiga sal tirnalgan joyi bormi? Yo'q, yo'q. Vakum bo'lgan, qirilgan, yuborilgan. Ha, eshigi vakum bo'lib chiqarilgan ekan. Mana shu nimasi? Kirlos. Ustilgan. Telefon nomerini aytaverasizmi? 99-lik 335-78-88. 335-78-88. Qayerdasiz? Qarshida. Shaharda o'zidan, ha, mana shu. Xo'p. Shaharda o'zi turar mana shu. Navbatdagi Nexus 2 avtomobilimiz 2010 yil ishlab chiqarilgan. Yili eskiroqlaridan tushiramiz. Talablarga binoan. Bitta kraskasi egasini aytish bo'yicha yo'q hisobi dedi. Endi balki mayda chuyda petnolar bo'lishi mumkin. Petno ham yo'qmi? Baloni yangi. Baloni yangi 14-lik kalpaklar taqib qo'yilgan. Roski kalpakda 1.6-lik konditsioner. Yaxshi ishlaydi. Rul gidravlik ham metan bor ekan. Qancha so'rayapti aka mashinani? Ha? Nech pul deymiz? 65. 65. 60 ga bo'ladimi? Ko'rsatsangiz. Nima yaptı? Qarang, bismillah rahmon rahim. Tablolar ham qoraytirilib terib qo'yilgan ekan bu ham. 181 ming ha yurgani. Motorlar qanday? Hadovoy. Ochilganmi yo'qmi o'zi? Qilingan bir marta motor? Motor bir martaga qilingan. Ayni vaqtda yog' yemaydi. O'sha moy yemaydi. Oq oynalar tonirovka. Endi nimalar qilmaydi? Balon sura qanday? Balon sura 16. 2016. 15'ten ziyade. Bunu 16 dedi size. 16 yıl. Ne çeyil koyan böyle? Hala, beni harika. Git hadi. 65 yıl. Buyur gel. Hop. Kraska mı? Kraska yok usam. Şimdi amak, nima xarajati bor mashinada? Olish kerak, bar xarajati bo'lsa ayting. Xarajati faqat haydash kerak. Haydashga gaz solish kerak, haydash. Gaz solish kerak, haydash kerak. Hech narsa chiqmaydimi? Chiqmaydi. Javob beringlar. Qayerdiki mashin? G'uzor. G'uzor. Ayting telefon nomeringiz. 90 lik. 354. 354. 353 96. 94. Ha. Shunga bo'lgan eshiklar. Faqat eshikka. Hamma joy shunga. Yo, tomi yo'q menimcha. Eshiklar shunkasi bor ekan. Qanday qilamiz aka? 60 ga dangalik ketadimi? Ketadi. Beraman. Variant barterchi. Variant barterim bo'ladi. Kamida qancha bilan chiqadi? Kamida 30 bersa. 30 bersa uzog'i? Uzoq 80. 1 yilgacha ketadi agar. 30 million bilan 1 yilgacha variant qilib olishlaringiz ham mumkin do'stlar. Bu yog'on og'zaki kelishi baribir bankda o'rtaga qo'shilmaydi, sababi 2010 larda bank olmaydi. Yana kel 2015 larda ham olmasa kerak balki. Navbatdagi Nexus 2 avtomobilimiz ko'rib turganlaringizdek 30 partiyada turibdi. Samarqand mashinasi adashmasam. Mashina 2013 yili sal o'rtacha holatlaridan. Ja 15-16 emas-u. Ja eski ham emas, 2013. 1.6-lik motor, metan sonovka qilingan bez konditsioner. Rulla gidravlika. Keyin do'stlar, kraskasini so'radim egasidan. Petno, hech narsa yo'q dedi. Kraska top-toza. Javob berar ekan. Kirlon uchi sarapena chabon kichkina.
Rastoy salonları, oyna çürütgenleri. Nol koyamız mı? Ha? Uçurup duruyla şimdi. Yusuf'a cevap verirler. Ha? Kraskası? Moshin qayerda ketdingiz? Qarshi. Qarshi shahar. Motor qadovi chi aka? Motor hali ochilmagan umuman. 95 ming yuribdi mashina. Qadovi o'zi yetib kelgan yo'qmi? Yo'q, ochilmagan. Ochilmagan. Narxini egasi 68 million dedi. Kelishtirib berilar ekan. Hozir so'raymiz qancha qilib beradi, nima qilib beradi. Tay qismi. Aga sizlar kitirichlikda? Moshin o'zingiz nomingizga. Qancha qilib beramiz? 68 dedik. 66 qilar. 66 bo'lsa ketar, ha? Bermaganingiz bo'ldimi? 64 qilib beraman. Moshina 64 million so'mga naqdga berilmagan. Ha, foydasi ham yo'q, ha? 5 ga bo'lsa beraman, 1 million. Oxiri 65 barobar bo'lsa ketar ekan. Variant barter kelishamizmi aka? Savdo naqdiga. Savdo faqat naqdiga, variant barter yo'q. Telefon nomeringiz aka? 91 91li 961 961 0101 0101 Maylaga sog' bo'ling, savdosini bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sizlarni qarab yuribman. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz ham 2013-yil ishlab chiqarilgan, metallika rangidan i uzoragi. 2013 metallika ko'raveramiz bir qator. Tek balonlar holati yaxshi turibdi. 1.6lik metan ustanovka qilingan, metan yangimi deyman o'zi. Beskanditsioner rul gidravlik. Metan bilan endi 5000 yurdingiz. 5000 yurganim yo'q. Yurganingiz yo'q to'liq hali. Qo'l shumizdasi bo'lgan. Mashinada, xo'p, qo'l shumka. Qo'l shumizdasi bo'lgan. Yana nimalar bor? Video registrator qo'yilgan. Video registrator bor. Zubchat kirimini almashtirganimga hali 1 oy bo'ldi. Nimasini? Bundas remin almashtirdim. Remin. Bu o'zi ochilganmi bu? Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Remin almashtirdik. 50 ming. Ha, bo'l. Yurganichi? 129 ming yurgan. 129 ming yurgan. To'rtta baloni yangi. Mana gullari bilan, chiziqlari bilan turibdi. Yangi. To'rtta baloni yangi. Nechilik ekan? 14lik. 14lik. Zavodski. Yumshoqmi yo? Yumshoq baloni. Yumshoq, ha? Minish uchun olingan. Minish. Xo'p, kraskasi aka dangaligi. Kraskasi bitta kapotida bor. Polni sepilgan. Polni sepilgan kapoti. Nima bo'lgan? Beg'li yo'qmi? Usletil nimalari? Kapot birma tushib ketgan ustiga. Ustiga nimadir tushganda, polni qilingan keyin sepilgan. Boshqa detaliga yo'q. Boshqa almasin. Endi masalan, uzoq joydan ovora bo'lib kelyotmasin deyman-da, toza ekan ishonib. Javob beriladi mashinaga? Javob beriladi mashinaga. Qancha deymiz aka narxini? 73 million deymiz. Kelishtiring aka. Qanchalarga bitadi agar kelishsa aka? Olarman bo'lib kelsa. Bermaganingiz bo'ldimi o'zi? Ha, bo'ldi. Qanchaga bermadik? 66 deyman. 66 bermadingiz, ha? 66 millionga berilmagan. Orqa tarafda video registrator, kamerasi, zadvet. Malibet bitta qo'yilgan. Ha, salon. Saloniga o'tamiz hozir mana. Salon qismi. Ha, ruchnoy o'ynashib o'rganlari, anaqa kovriklar tashlab qo'yilgan u yoqdagi. Nima deysiz? Poliklarda ham yaxshi, qimmatroqdan qo'yilgan ekan. Magnitofon almashtirilgan, Malibu richak. Rul Lacetti-niki mi aka bu? Gentra-niki, ha? Video registrator. Hozir tablosini o'qirsiz. Brezyan 9 ming. Kompyuter ko'rib olaveradi. Aka, pul bilan kelsa, dangal naqd beraman desa 65 bitadimi?
Endi siz ham sal kelishtirib bering aka. Olarman bu. Mashin yaxshi ekan, ko'rdingiz. Juma kuni sotilishga qaror qilingan. Ha, juma kuni shkafda. Sotilish niyat yo'q, o'zim minib yurgan. Ha. O'zim o'qituvchiman. Tirichilik emas. O'zimiz nomimizda mashin. Akan o'zim nomida dehqonchilik bu yo'g'i. Qanday? Xarajat yo'qmi olgandan keyin? Hadoy degandek. Qayerda minib ko'rib pulni kelishlari agar Hmm. Tık gitmedi maşın ha, böyle. 65'den utsa, 66'dan utsa gitti ha, bu masan. Kilise böyle. Xoba ki, numarız, telefon rakamız? 91 lik. 637. 71-71. Mazeliz kardı ki? Çırakçı Şakar. Telefon klorasla ortalı. Demek dostlar aynen şu rengini kıdırıp aken oldu ekip soradım. Sabah mokri asfalt renginden kemintere deyim soruşadı. Talep var çünkü kursatki çıkar karar kılık. Bir tane niştari. Üçtali. Yılı 16 ha ki? 16 ha ki. Kraska çi? Kraska petna bu. Hayır ege? Kapot. Kapot petna. Başka joy yok ha? Yok yok. Bitti kapotki petna bu gene ege. Bir oltilik maşine motoru. Metan bor. Kendisi sen işledi ha ki? İşledi, işledi. İşledi. Narkı kaç adı ha ki? 70 milyon soruyoruz ha ki. 70 milyon ha? 75. 75 milyon. Motor kada öyle kendi ha ki? Harajatlı joylar var mı buranca ki? Çok iyi motor kada ve hamle zaten. Açılgen yok mu? Yok yok. Motor açılmagan. Kada öyle hamle yok, çok geliyordu egesi. Super salonda. Nilonumla qilingan rezin, chexol, hamma yoq bor, bar. 93 ming. Yo'q, 93 ming o'zing. Aka probeklar halol, ha? Ha, halol aka, halol. Bunday da aka halol deb berishgan, mana 2 yil bo'ldi mashina mingan. O'zi avks filish kerak ketadi. Ha, o'zingiz ham halol deb olgansiz, ish qilib unaqa shunda Nimasi yo'q. Uyaltiradigan joy yo'q hech qanaqa. Qanchaga bermadingiz mashinani? 8 million so'ralgan. 68 million so'ralgan, berilmagan. Qancha? 68 yaxshi so'rabdi-ku. Yaxshi emasmi? 68 so'ragan. Ha, naqd beraman degan emas. Naqd beraman degan yo'q-da, ha? Yo'q, yo'q. Bu 100 talikmi? 40 million puli bor. 100 ta bo'lsa kerak. 5 milyon nataylayım antıda. Ha, unga ko'nmadingiz? Yo'q, yo'q. Agar naqd bersa 68 dan o'tib berasiz. Telefon qilib qiringlar, so'ralmaydi. Bu shaharlarda. U variant barter yo'qda bo'lmasa, ha? Yo'q, yo'q. Savdo naqdga faqat. Şumkalar var aka eshiklarga. Aka Daniel 65 milyon pul bilan kelsa bitadimi? Nima qilamiz? 66, 67 lar. Ha, kelishtirib beraman. Shu atrofiga bitar, ha? Bitmading, ishda o'zi yo'q deysiz. Telefon nomeringiz aka? 33 lik. 946. 946. 26 64. 26 64. Bu qayerda mashinasi? Qarshi aka. Qarshi shahar, ha? Akaning nomerlari Çıxarıp koyalımız, telefon kılıp bağlanışlarız mümkün, beymalım. Yeli eski roh variantlardan sonra gel abunaşlarımız gel. Pülyem şun yarış arzon roh da ki. 2009 maşına, kök renginde korup durgenlerizi, kraskası boragan. Har har joyiga, petno. Udarıge cevap berilad ha. Old arka, yan boy, hamaca peçet. Udar bulmagan, indi barbar yeliga nisbeten. Oyog'iga, beyog'iga deganda bor kraska petna bor. Son stram bilar. Propanda mashina, konditsioner ishlaydimi bu aka? Ishlaydi. Propanda rasod qanday aka? 78 son ekonom ishlaydi. Sonisi yaxshi. Balon holati yaxshi. Yangi. Yangi balon. Xo'p, super salonda Lilonum rezin chexol qilingan. Bu yangi qilingan bozorga kelishdan oldim. Bar. Qaps.
288 bin probek ko'rsatib turibdi yurganini. Moshin qayerdagi aka? Mirishkor tuman moshinasi. 29-chi savxoz. Aga qarang. Moshinni oldi qarang. Nima xarajat qiladi? Shundayda, dakim qilib. Dangal, aytavering bemalol bor. Sizga ham shuni telefon qilib so'raydi. Hamma joy xarajati bo'lgan, faqat gaz qo'yish kerak. Ay, propan agar qimmat bo'lsa, beta qo'yish mumkin, xohlasangiz. Lekin o'zimizga qarayman, olgandan keyin bir motor kelib qolib, moy yeyishi. Qadoylar taqilib. Nimasi ham garantiyasi beriladi, ha? Beriladi. Hamma joy. Narxi nech bo'ladi? 60 deymiz, kelishtirib beramiz. 60 million aytilishi. Kami bor do'stlar. Hozir Nexa 1 ham 50 million deb turibdi, yaxshiroqlari bozorda. Tarafini olishmasin. Tayigacha kraska sepilgan. Taylariga ham kraska sepilgan deb mana bir sira. Qaralgan mashina. 50 naqdga ketam. Beraylik. 50 ga qo'ysa ketdim aka bo'lmasa. 50 million, 50 million atrofida ketib qolar bo'lmasa. Ha? Chiqursin. Telefon nomeringiz aka? 99lik 293 3060. Mana shu raqamga telefon qilishingiz mumkin. Variant barter kutasizmi aka? Naqdiga, ha? Mol hol bo'lsa bo'ladi. Ha, sizni mol boqish sharoitingiz bor. Mol hol bo'lsa puliga hisoblab olinadi. Qo'y qo'zida faqat. Qo'ziga olinar ekan variantga. Mana bu Nexa Shampanski svet 50 million naqdiga berilmayapti hozir. Shunaqa gaplar. Do'stlar, 2016 yil Nexa 2 kraska toza, egasini aytishi bo'yicha biron tomchi hech narsa bo'lmagan. Bunaqa mashinani ataylab kommentariyada ham so'rashadi, shuning uchun qidirib topib so'rash narxlari bilan ham panshir o'tib ketaveramiz. Oldida mokri asfalt ham bor ekan, uni egasi ruxsat bermadi, u ham 16. Tak, mana shuni ko'ramiz. Iloj qancha? Taylari, tumankalari ham bor. Ishqibozlar bo'lsa ko'radi do'stlar, Nexa 2 ni 2016 oxirgi chiqqanlari. Metani bor, bez konditsioner, rul gidravliki. Moshin 1.6li motor ko'rganlaringizda. Yurgani qancha aka buni? 8. Qanday qanday hodi? Kompyuterga tiqsa xafa bo'lmaydi. Javob beriladi. Bismillah. 68 ming probek bilan turibdik. Aux fleshkalar ketar ekan. Mexanika dedik. Chepolpolik qilinadi xarajat mana shu. Hozircha ko'rganlarimda. Mashin qayerdagi aka? Qarshi shahar. Bu sizlar kitrichilikda aka? Mashin tretchiligi. Balon zavodskiy nimalarda turgan ekan yangi. Hoz olgan odam balon qo'yadi. Chexolpolik qiladi. Lelonim taqadi. Xohlasa. Bu metani tayyor do'stlar. Voy oldidan ko'rsatib ketdim. Aka qancha qilib beramiz endi narxini? Aytilishini bir ko'ngildan chiqib. 85 ta to'da mayli sizni klientlaringizga 83 deymiz, yana kami bor unda. Kelsa bo'ladi. Do'stlar 85 aytilib turuvdi. Endi Jahon Gruz deb aytsalar 83 obunachilarimiz uchun aytilishi, ha? Undan keyin ham yana ham kelsa bo'ladi. Kelishtiraman. O'zi qanchani ko'rdi aka bozor? Bozor 77 ni ko'rdi. 77 ga berilmagan, ha? Prosta puli bitib, anoroqda kamroq, o'jaloroq degani uchun 1 oy 2 oy degani uchun berilmadi. Kelisha olmadingiz. Kelishtirib beramiz, ha. O'sha narxlardan 77 dan o'tadimi aka o'zi? Kami. Naqdiga 75 olaman deb qolsa. Yo'q, kamroq bo'ladi. Kamroq bo'ladi. Aka qarang, hozir ko'rdik. Poliklar bonusga bor. Tiniq turibdi mashina.
2-3 oy haydagandan keyin yetib kelmaydimi? Pul bo'lamasmi hech qayerda? Yo'q, ko'rsatib, ustasiga keyin pul saraydi, o'rgatgan. Garantiyasi ham bor, shunga yarasha mashinani. Telefon nomeringiz? 94-177-272. Aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar, bemalol. Navbatdagi ko'rib turgan X2 avtomobilimiz 2015 yili ishlab chiqarilgan. Mashina gibrid motorda. Gibriddan so'rashgan obunachilarimiz uchun kras motor qilingan, ha? Motor qilingan. Moy nimalari yemaydi? Bir oy bo'ldi qilingan. Endi bir oy bo'ldi qilingan. Xarajati yo'qmi hadoy nimalariga? O'zi xarajat qilib bo'lingan. Tayyor mashina. Tayyor. Xo'p, kraskasiga faqat kirlo, kapotga petno. U kirloga ham bor, ozgina yon boshga yetdi. İkita oldu kirli, iki kapot, petna. Üstü bakalım, çay mı? İçeyi utkan cevabı yok, yok. Üstü kılınken fakat. Başka detaylı yok ha? Yok. Hop, motor bir kurs olsa gel. Rul hidravlik, bez kondisyoner. Metanı var gel. 80 tali. 80 tali, metan. 90 tali, 90 tali. 90 tali ya? Kaç kere veriyoruz ha gel? Maşında. 68 ya. 68 milyon kâma var. Mecgarları var gel ha? Hop, super salonda mashina. Lelonumla qilingan, rezin taqilgan. O'chirib qo'ysak, qo'sh. Auks fleshkalar ketadi. Kondisioner turganida biroz yechib tayyorladi, uyiga aloqada sotiladi. U aloqada sotib yuborasizmi? 148 000. U zo'rmada ishlashi? Ha. U ichiga qilib bermaysizmi aka? Obunachilarimiz so'rab qo'ysa. Modelni sotamiz, modelni. U qanday narxda? Uni kelishamiz. O'zi bir 500 minglik bitsa, bitadimi o'zi? Narxi, kondisioner narxi 500 ming atrofi bitib qoladi. 90 tali temir metan. Yangi zapaskalar esa yangi. Zapaskasi ham yangi turibdi hozircha, yangi. Siz xarajati yo'qda, xarajat qilingan. Mashina o'zi qilingan xarajat. Bermaganingiz qancha bo'ldi aka, dangalik? 62 bermadim. 62 millionga foydasi yo'q-a? Foydasi yo'q. Hop. 63 o'tsa ketdi-da bo'lmasam ha? Gaplashamiz. 63 million pulni qo'lingizga tutqizib, kelsa, 1-2 siltasa berib yuborasizmi? Naqd bo'lsa. Naqd bo'lsa, ha? Naqd bo'lsa ketar ekan do'stlar. Telefon nomeringiz aka? 99lik 201 7021. Qarshi shahar, ha? Qarshi shahar. Свежак машина, да? Машина свежий. Do'stlar, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Nasib bo'lsa, savdo 63 lay bitib qolar ekan. Variant barter yo'q, ha, bo'lmasa. Endi uchini 40 million bersak, keyin qolgan 1 yilda ichi ustiga qo'shilar nimalarda, yana 1 million, 5 million. 1 yilga, ha? Oyiga 1 milliondan tashdim, deb qarasam, ha? Boshdan 40 million pul bilan chiqadi 1 yilgacha. Yo'g'ini o'zlaringiz telefon orqali kelishib savdolashlaringiz mumkin.